Yo'lga sig'mayapsizmi? Nima yo'limizni qisib tashlayapsiz? Men to'xtang, tushuntiraman man. Yana bitta o'ljamiz. Ketdik. Assalomu alaykum aka, asabiylashmaymiz. Biz uchta Asenza Balon International kompaniyasiz, kameramiz. Uchta Asenza Balon kompaniyasi подписка bosgan bo'lsangiz, bon ishingizni регулировка larni qilib beramiz. Bosganmiz, bosmaganmiz? Asabingizni buzganimiz uchun ishingizni shu yerda o'zida hozir полный регулировка larni qilib beramiz. Как kerak edi. Bizni kollejilarni muammosi aka, yangi chiqadimi, hammasida bo'ladi bu narsa. Bo'ldi, mashina chekkaroq qoling. Kobulchilarning muammosini hozir yana hal qilamiz. Результат ga bitta baho beringlar. Shuni qilib olsalaring o'zi yopilib olaveradi. Itarsangiz ham yopilaveradi. Bu muammo kobulchilar muammosi. Sizni ham ancha qiynagan bo'lsa kerak. Ancha qiynalgandim. Ishinglarga omad, gap yo'q, zo'r. Menga yoqdi lekin. Yoqdimi axir? Yoqdi. Подписка bosmaganlar, подписка bosib qo'yinglar. Keyingi lokatsiyamiz Samarqand viloyati bo'ladi. Keyingi ishtirokchimiz siz bo'lishingiz mumkin. Hammaga omad.